Braziliyadagi O'zbekistondan qatnashayotgan paralimpiya sportchilariga Ummon guruhi tabrigi. Barcha sportchilarimizni Ummon guruhi nomidan chin qalbimizdan muborakbod etib qolamiz. Erishayotgan yutuqlaringiz bardavom bo'lsin, davomiy bo'lsin va albatta yurtimizni bayrog'ini yanada yuqorilarga ko'tarishda hech qachon charchamang. Sizlarga omad, kuch, quvvat va g'ayrat tilab qolamiz. Biz sizga ishonamiz. Biz siz bilan faxrlanamiz. Barchangizga omad tilaymiz. Barchangizni tabriklaymiz. Biz siz bilan.